Hayotim davomida bir narsaga amin bo'ldim. Bu dunyoda kimnidir sevsangiz, Alloh yo'lida seving. Alloh uchun seving, zero mehr qo'ygan muhabbatingiz u sizniki emas. Hammasi Yaratganga tegishli ekan. Bu 5 kunlik dunyoda bizdan qoladigan yaxshilik, qilgan ezgulik mehrimiz ekan. Atrofimizdagi bu zamin insonlari buguni bilan yashashi, go'yoki hayot tugamas ne'matday ko'rinishi ularni katta xatolaridir. Turmush musht zarbalarisiz bo'lmaganidek, rangli gullarimdan ko'rgan tushlarimizni hammasi rangsiz ekan. Zeroki tushlar rangsiz bo'lsa-da, hayotingiz rangli bo'lsin. Hozirda hayotim rangsiz bo'lsa-da, uni rangli ko'rishga harakat qilyapman. Yaratgandan har bir sinovi, har bir ne'mati, har bir kuni, har bir bergan soniyasi uchun beadad shukrlar aytaman. Sizga esa rangli.